Eski go'sh maydalagichlar bilan azoblanishni unuting. Ronik Tornado Max elektr go'sh maydalagich bilan tanishing. Endi bitta tugmani bosish kifoya va go'sh maydalagich go'shni o'zi qiymalaydi. Tez, oson va xavfsiz. Ronik Tornado Max da biz 1 daqiqadan kamroq vaqt ichida 1 kilogram qattiq go'shni qiyinchiliksiz qiymaladik. Oddiy go'sh maydalagichda esa faqatgina kichik bir hovuch go'shnigina qiymalay oldik va qancha kuch sarflaganimizni bilasiz. Ushbu Ronik Tornado Max go'sh maydalagich bir necha soniyada yig'iladi va har doim siz uchun va sizning o'rningizga ideal qiyma tayyorlashga tayyor. Uchta birikma tufayli siz osongina mayda yoki qalin maydalangan qiymani olishingiz mumkin yoki konserva uchun sabzavotlarni ham maydalang. Bundan tashqari siz mazali xasi va kabob tayyorlash uchun maxsus qo'shimchalarga ega bo'lasiz. Ishonmaysiz, lekin hozirning o'zidayoq Ronik Tornado Max'ga 50% chegirma bilan buyurtma berishingiz mumkin. Tasavvur qilyapsizmi? 2 karra arzon. Ammo bu hammasi emas. Ajoyib sovg'a ham bor. 3ta qo'shimcha moslamali elektr qirg'ich. Shunchaki go'sh qiymalagich moslamasini qirg'ichga o'zgartiring. Tugmani bosing. Tornado esa masalliqlarni bir necha soniya ichida bo'laklarga, yirik somoncha shakliga yoki kichiklariga maydalaydi. Har qanday sabzavotlarni, hatto qattiq yong'oqlarni ham. To'g'ri eshitdingiz. Go'sh qiymalagichingizga qo'shimcha ravishda 3ta moslamali elektr qirg'ichni sovg'aga olasiz. Onangiz yoki ayolingizga Ronik Tornado Max'ni sovg'a qiling. Shunchaki Ronik Tornado Max elektr go'sh maydalagichga hoziroq buyurtma berish kifoya. 50% chegirmasi bilan. Sovg'aga esa 3ta moslamali elektr qirg'ich o'tkazib yubormang. Hoziroq qo'ng'iroq qiling va buyurtma bering.